Assalomu alaykum qadrli futbol muxlislari. Sevimli futbol kanali siz azizlarga dunyo futbolining eng so'nggi yangiliklarini taqdim etishda davom etadi. Siz esa like bosishdan to'xtamaysiz degan umiddaman. Italiya milliy terma jamoasi Jahon chempionati 2022 saralashi doirasida Shvetsariya bilan 0-0 hisobida durang qayd etdi. Shu tariqa Roberto Mancini jamoasi mag'lubiyatsiz seriyasini 36 taga yetkazib, jahon rekordini yangiladi. Bungacha rekord esa ketma-ket 35 tadan bahsda yutqazmagan Braziliya va Ispaniya terma jamoalariga tegishli edi. Angliya terma jamoasi Jahon chempionati saralashida Andorrani 4-0 hisobida mag'lub etdi. Gareth Southgate jamoasi 2021-yilda 14 ta o'yin o'tkazdi va ularning 11 tasida o'z darvozasidan to'p o'tkazib yubormadi. Shu tariqa 1966-yildagi Angliya termasining rekordini takrorladi. Angliya keyingi uchrashuvini Polshaga qarshi o'tkazadi. Uchrashuv 8-sentyabr sanasiga belgilangan. Jahon chempionati 2022 saralash bosqichidan o'rin olgan Braziliya Argentina uchrashuvi 4-chi daqiqasidan so'ng to'xtatib qo'yildi. O'yin paytida Braziliya politsiya xodimlari karantin qoidalarini buzgan 4 nafar argentinalik futbolchini ushlab qolish uchun maydonga chiqishdi. Gumon qilinayotgan 4 kishi: darvozabon Martinez, himoyachi Romero, yarim himoyachilar Lochelso va Buendia. Gap shundaki, Buyuk Britaniyadan Braziliyaga kelgan har bir kishi 14 kunlik karantindan o'tish kerak va ularning 4tasi ham Premier Ligada o'ynaydi. Argentinaliklar shundan so'ng darhol kiyinish xonasiga qarab yo'l oldi. Venesuelalik hakamlar guruhi mehmon jamoadan keyin maydonni tark etishdi. Argentina terma jamoasi futbolchisi Lionel Messi esa Braziliyaga qarshi o'yinning to'xtatilib qo'yilishiga munosabat bildirdi. Biz 3 kundan beri mamlakatdamiz. Nima uchun siz avvalroq kelmadingiz? Bizni butun dunyo kuzatib turibdi, deya Braziliyadagi sog'liqni saqlash tashkilotiga murojaat qildi Messi. Uchrashuv esa noma'lum muddatga qoldirildi. Shvetsiya milliy jamoasi bosh murabbiyi Janne Andersson O'zbekistonga qarshi o'rtoqlik o'yinidan keyin shvetlar darvozasiga gol urgan Eldor Shomurodovni maqtadi. Bugun o'yinni asosan biz nazorat qildik, lekin O'zbekiston ham vaqti-vaqti bilan yaxshi o'yin ko'rsatdi. Umuman olganda yaxshi jamoaga qarshi o'ynadik. Raqib safida 14-chi raqamdagi gol urgan futbolchi kuchli ekan, deb murabbiyning so'zlaridan keltirmoqda O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi axborot xizmati. 36 yoshida Manchester United bilan shartnoma imzolab, Angliya Premier Ligasida eng katta maosh oladigan futbolchiga aylangan Cristiano Ronaldo kelajakdagi rejalari bilan o'rtoqlashdi. Men futboldagi faoliyatimni davom ettiraman, chunki sovrinlar yutish uchun ishtiyoq hali so'ngani yo'q. Imkon qadar uzoq vaqt davomida zarur sifatlarimni saqlab qolishga harakat qilaman va bu menga yana 4-5 yil yuqori saviyada o'ynash imkonini beradi, dedi Cristiano Ronaldo.